Yo, hammasi do'stlar, sizlar bilan birga yana do'stlar, bugungi videomizga xush kelibsizlar. Bugungi videomiz albatta sizlarga yoqadi o'ylayman. Sizlar albatta so'ragan, sizlar kutgan video chiqadi. Albatta like bosib, qo'llab-quvvatlanglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Biz videoni boshlaymiz. Do'stlar, yana bir bor sizlarga bugungi videomiz sizlarga yoqadi o'ylayman. Bugungi videomiz albatta zo'r deb o'ylayman. Bugungi videomiz, bugungi rubrikamiz qanaqa qilib YouTube'da oson va qo'shimchalari, funksiyalari ko'pgina bo'lgan eng zo'r номер один ilovani ko'rib chiqamiz, do'stlar. Albatta sizlarga shu ilovani qanaqa qilib strim qilishni va nimalar qo'shishni o'rgataman. Chat, o'shaning uchun likelarni bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Biz keyingi shanbagacha 50 ta bo'lishimiz kerak. Albatta like bosib qo'yib, qo'llab-quvvatlanglar. Bu bizni ikkinchi kanalimiz. Albatta biza 50 ta bo'lsak, bizga motivatsiya bo'ladi. Bundan zo'r kontentlarni, videolarni olib chiqamiz, do'stlar. Agar sizlar like bo'lsa, obuna bo'lib qo'ysalar. Endi biz ketdik, chat. Play Marketga kiramiz. Prims Live mana. Prims Live. Hop, chat, mana kirib oldik. Kirib olganimizdan keyin mana bu yerda stream turadi. Foto bor, video bor, kontent bor. Bu boshqa narsa. Hop, chat, mana kirib oldik. Bu yerda kontent bor, video bor, foto bor. Bu joylarga kirib xohlasalar kirasizlar. Bu yerda YouTube degani bu bilmayman nima bu, tushunmadim. Короче, kamera stream qilsa bo'ladi. Bu yerda short xohlagan narsalarni qilsalar bo'ladi. Bu yerda short stream, keyin bu katta stream qilishni bir o'rgatasizlar, o'rganasizlar. Keyin bu yerda plyuschani bosib turib, bu yerda, hop, man kameram yoqqa oladi. Hop, bu yerda meniki turibdi YouTube, keyin chat turibdi, keyin mana plyus bossanglar, xohlagan narsalarni qo'shsalar bo'ladi mana. Bunaqa bunaqqa turib o'chiramiz. Obuna bo'linglar. 200 ta bo'laylik. Go. Shunday yozasizlar, keyin oyatlaringni qo'yib qo'yasizlar, tushunadinglar. Streamda bu narsa ko'rinadi albatta. Hatto sizlarga yoqqan bo'lsa, men maza qilyapman. Bu ikkinchi kanalimiz, keyin bizni kanalimiz mana bu yerda, bizni ikkinchi kanalimiz ссылка si turadi, chat. Albatta videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan zo'r kontentlarni hali sizlar bilan birga olamiz, do'stlar. Albatta bu video sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Albatta bu video sizga kerak edi. Yangi streamerlar uchun foydali video bu. Bundan keyin qanaqa video chiqishini aytasizlar, kommentariyada yozib qo'yinglar. Albatta like bosib, bu kanalga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Bu kanal bu asosiy kanal. Bu kanalda har kuni streamlar, turli xil unovlar bo'lishi mumkin. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Shuningdek, hammaga xayr, sog' salomat bo'linglar.